Atiga 55 000 so'mga Maxwaydan nimalar olish mumkin? Yana tekin доставка si bilan. Videoni maksimal tanishingizga yuborib qo'ying. Chunki bunaqa chegirma kamdan kam bo'ladi. 55 ming so'mga 8 dona club sandwich, 6 ta nuggets, kartoshka fri, 2 ta kola va souslari tekin доставка si bilan birga ikki kishi bemalol to'yadi. Videoga like bosib qo'ying, qanaqa qilib arzonga zakaz qilishni o'rgataman. Buning uchun taksi chaqiradigan Yandex.Go ilovasiga kirib, tepada "Еда", taomlar degan bo'limga kirib olishingiz kerak. Ilovada restoranlar juda ko'p, siz xohlagan biridan zakaz bersangiz bo'ladi. Men Maxway misolida ko'rsatib beraman. Maxwayda hozir 30% chegirma ketyapti. 136 ming so'mga sotilgan ushbu set hozir 95 ming so'm chegirmaga tushgan. "Добавить" tugmasini bosib tanlab olamiz va savatimizga solib olamiz. Aniq manzil kiritib, nomer kiritamiz va esingizdan chiqarmang, oxirida buyurtma berishdan oldin "Promokod" degan joy bor. UKH FHL deb yozishingiz kerak. Shunda xaridimiz, qarabsizki, 55 ming so'mga va tekin доставка ga aylanib. Videoga like bosib, tez tanish bilishlarga yuborib qo'ying. Hali promokoddan foydalanmaganlar bo'lsa, foydali bo'ladi.